предваряющий сегодняшний нас поединок. Тем более вот у нас состав Нефти на экранах. 3-5-2 такая расстановка. Вот Турапов 23-й, Нурло Тохтасинов под номером 8. В атаке Тома Табададзе. Табадзе 22-й и урная зона с 27-й и 7-й номера соответственно. Тройка атакующих Абеков. Сардор Рашидов 9-й. Сардор озими таклиф кылды. Брайлан болып Тостонги топни еткезди. Зарба! Анык борды. Турай топни кайта. Койды. Бузулмады. Яки топ нефтида калгалик үчін индамагандыр. Улуби Хашими топни егелады. Алдынге карап бор япты. Кымач каршы алды. Тома Табададзе. Карсыда кымаячы. Yollarını topdi, topni oshirib berdi. Imkoniyat bor. Tapadadzi zarba, himoyachiga tegib qaytdi. Yana zarba noni. Kuchli tepdi. Ko'ramiz. Bu vaziyatda gruziyalik futbolchi oldinroq to'pni yetkazgandi. Diyor Turopov kurashga kirishgan ekan, u to'pni ortga tashladi. Toma tepdi, qaytdi. Keyin esa Lofor zarba berdi. Hisobni qaytib berdi. Nechki ketdi hujumga. Tapadadzi zo'r o'ynadi. Azimuddinov Paxtakor markaziy himoyachisi bugun a'lo darajada harakat qilyapti hozircha. Xato! Hoppa! Quvatov qaytardi. Zarba! Topni Tursunov qaytardi. Turopovni oyog'i yetmadi topga. Hujum davom etadi. G'ofurov ichkariga topni oshirdi. Erkin zarba nuqtasi. Azimuddinov mana. Darvozabonga darvozabonni to'p tepishi havoga ko'tarildi. Mana endi Tapadadze ichkariga Turopovning zarbasini Tursunov qaytardi. Menimcha Diyor Turopov hozir yaxshi imkoniyatdan foydalana olmadi. Unda gol urish uchun o'yinni o'zim uchun hisob kitob qilib borib aytdim. Birinchidan 3 daqiqa qo'shib bersa kerak deb sababi bo'ldi. Yetarlicha mana shunga mos tarzda to'xtalish. To'xtasinovdan zarba. Darvozabon to'pni egallab oldi. Qadrli do'stlar, butun stadion jamoani oldinga boshlayapti. Yuqoridan to'p yetkazib berildi. To'p qaytdi. Zarba! Top kaytdi, yana zarba, gol! Larin Paxtakor darvozasini ishg'ol etyapti. Sherlar standartdan gol o'tkazib yubordi. O'sha mashhur va shonli Nefchining qaytishi bu. Quvatov to'pni qaytardi. Avvalgi zarba Farruxdan qaytdi. Larinni qo'riqlaydigan himoyachi topilmadi. U to'pni darvozaga bor kuchi bilan tepdi. To'p va u qolgandi. Himoyachilar uzoqroqda edi. Darvozabon ulgurmasdi bu yaqin masofadan. Jarima maydonchasi ichidagi ikkinchi jarima maydonchasi chizig'i ustidan turib to'pni darvozaga yo'llash ortiqcha muammo tug'dirmaydi va kuchli zarb bilan to'rni titratdi Larin. Zoir Jo'raboyev juda yaxshi harakat qilyapti. Ikkinchi qavatda kurashda bermayapti. Ketdi Nefchi. Toma Tapadadze jarima maydonchasiga to'pni yetkazib berdi. To'p o'tib ketdi hammadan. Sayfiyev esa amalladi to'pni. Hech narsa qila olmadi desam ham to'g'ri bo'ladi, chunki mana bu yurishga e'tibor bering. Qanday kirib bor jarima maydonchasiga gruziyalik futbolchi, to'p uzatish ham endi o'zini taklif qilishdi Dadzga. Hamma murabbiylar chekiga tushgan. Katta harflar bilan yozib qo'yiladi. Murabbiy deganda natijaga javobgar shaxs sifatida yoziladi. Hozir esa Paxtakor hujumga qarab boryapti. Tezlik namoyish etyapti. To'rtlik. To'p Sayfiyevda uchirranga uzatdi. Chirran to'pni darvozaga yo'llay olmadi. Oh, bunday imkoniyatni yana qachon qidirib topadi Chirran. Zo'r kirib bordi Turg'unboyev, zo'r o'tib ketdi Turg'unboyev, To'xtasinov uni to'xtata olmadi, Jo'raboyev Farruxni yopa olmadi. Chirranga zargarona pas keldi. Bu oltin uzatmaydi Chirran uchun, lekin Chirran to'pni Nefchi hujumga boradi. Gruziyalik futbolchi to'pni to'xtatib qola olmagandi, lekin qayta egallab oldi. Ulug'bek Hoshimovga yetkazib berdi. Hoshimov O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi Tantashovga hozir VAR hakami Akobirxo'ja Shukrullayev yuqoridagi epizodni ko'rishni taklif qildi. Ulug'bek Hoshimovga nisbatan yaptı. Hop. Mana. Odil Hamrobekov. Mana tepdi. Yaqqol tepdi do'stlar. Va uchrashuv bosh hakami takror vaziyatni ko'rdi hamda Paxtakor darvozasi tomon penalti belgiladi. Tabatadze va Sanjar Quvatov dueli, zarba, gol!
hisob 2-0. Toma Tapadadze raqib darvozasini ishg'ol etdi. Quvvat avvaliga to'pni yo'nalishini topdi. Qaytargandik bo'ldi. Uning bu tarixga Levchenko. Ana ko'ramiz. Do'stlar, darvozabon mushti bilan to'pni qaytargandek edi. Yo'nalishini topdi Quvvat. Ammo Toma Tapadadze'ning zarbasi mana to'rdan joy egalladi. Qiynalib bo'lsa-da gol urdi Toma Tapadadze va O'zbekiston Super Ligasida o'zining birinchi golini penaltidan kiritayapti. Mana shu holat penalti deb baholanyapti. Mana. Baribir to'p ket bu penalti bo'lsa. Bu penalti. 2 daqiqa. Qarshi hujumga o'tyapti. Nefchi top oldinga yetkazib berildi. Katta tezlikni bosh etyapti. Jamoa oldinga kirib borildi. Zarba. Darvozabon Quvvatov. Top ortga qaytdi. Hojakbar Alijonov darvozaga zarba. Oho! Mahrum qildi. Oh, Hojakbar Alijonov. Mana paxtakor. Zo'r o'ynab yutqazyapti. 49 daqiqa bo'lgan bu o'yinda. 48 daqiqadan keyin ham 1 daqiqa bergandi hakam o'ynashga. Xolmatov yuqoridan ko'tardi. Kurash davom etdi. Gol! Paxtakor hisobni qisqartirdi. Sherlar baribir gol urdi. Doston Tursunov mavsumda o'zining ikkinchi golini kiritayapti. Mana Xolmatov yuqoridan to'pni yetkazib berdi. Doston Tursunov boshi bilan bitta bo'sh nuqta topdi. O'sha nuqtadan to'pni o'tkazib darvozaga yo'lladi. Hamma chalg'idi. Tursunov gol urib ketyapti. Doston Tursunov hisobni qisqartirdi. Markazni ko'rsatgan bo'lsa, ha do'stlar, markazni ko'rsatgan hakam uchrashuv 101 daqiqacha davom etdi. Birinchi taymdagi vaqt bilan 105 daqiqaga yaqin. Do'stlar, Nefchi Paxtakor 2-1.